Alo. Alo, assalomu alaykum. Pokizaxon opa, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat. Sog'u omonmisiz? Bezovta qilib qo'ymadikmi sizni? Yo'q, rahmat. Kim bu? Ayni damda tabriklar loyihasi kutilmagan qo'ng'iroqlar dasturi orqali siz bilan bog'lanib turibmiz. Aynan bugun umr yo'llaringiz ustuni bo'lmish, umr yo'ldoshingiz Sherzodbek aka nomlaridan sizga atalgan chiroyli tilaklar, dil izhorlari yetib kelgan ekan. Xo'p. Agar ijozat bersangiz, mana shu chiroyli tilaklarni sizga o'qib eshittirib bersam, ijozat berasizmi? Xo'p. Rahmat, tashakkur. Ushbu chiroyli tilaklarga o'g'lingiz Alisherbek hamda qizalog'ingiz Xadicha bonular ham qo'shilib qolishibdi. Demak, o'qishni boshladim. Assalomu alaykum, qadrbaland qadrdonim. Men uchun eng qadrli insonim, yuragimni zabt etgan, qalbimni zabt etgan sevimli insonim. Bugun ushbu loyiha orqali senga o'z dil izhorlarimni ifoda etmoqchiman. Senga dunyodagi jamiki yaxshiliklarni tilab qolaman. Ilohim, go'zal ko'zlaring namni, nurli yuzlaring g'amni sira ham ko'rmasin. Umring go'zal va baxtli lahzalar ila bezalsin. Seni juda ham, juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Senga bo'lgan sevgim dengizlardan-da keng, yulduzlardan-da son sanoqsiz, osmonlardan-da bepoyon cheksizdir. Sen yonimda bo'lsang, dunyodagi barcha baxtlar, quvonchlar, barcha barchasi meniki. G'am anduhlar mendan begona. Sevimli insonim, senga yaratgan egamdan baxt, sog'lik, uzoq umr so'rayman. Baxtimga hamisha omon bo'lgin. Shodon kulgularing go'zal yuzlaringni bezasin. Hamisha birgalikda baxtlarga yetaylik. Baxtlilar ichida eng baxtlisi, omadlilar ichida esa eng omadlisi bo'lib yurmoqlikni yaratgan egam bizlarga nasib etsin. Ilohim, qalbingdagi mehr-muhabbat seni hech qachon tark etmasin. Qayerda bo'lsang-da, Allohim seni o'z panohida asrasin. Meni sendan, seni mendan hech qachon ayirmasin. Men seni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Bizga ko'rsatayotgan mehring, zahmatlaring, mehnatlaring haqiga Allohim seni ikki dunyo saodati ila siylasin. Aziz boshing hamisha omon bo'lsin. Sendek umr yo'ldosh bilan siylagan, sendek oqila, go'zal, latofatli, mehribon ayolni menga tuhfa aylagani uchun Allohimga shukronalarim, hamdu sanolarim bo'lsin. Ilohim farzand ne'matlarimizni baxt va kamolini birgalikda ko'rib yuraylik. Bu aziz boshing sajdadan boshqa hech qayerda, hech kimni oldida egilmasin. Umring bo'yi seni baxt va iqbol tark etmasin. Allohimning barcha go'zal ne'matlari senga bo'lsin. Umid qilgan, tilagan har go'zal tilaging qarshingda muhayyo bo'lsin-u, yaratgan Robbim barcha orzularingni ro'yobini bersin ilohim. Bilib bilmay dilingni og'ritib seni ranjitib qo'ygan kunlarim bo'lsa, Alloh uchun meni kechirgin. Senga fursatdan foydalanib barchasi uchun tashakkurlarimni izhor etmoqchiman. Hayotimda borliging uchun, hamisha menga hayot yo'llarida tirgak, suyanch ekanliging uchun barcha barchasi uchun tashakkurlarim bo'lsin. Allohim umringni ziyoda qilsin. Sog'inganim, qadrligim, umrim mazmuni. Bilki, men sizlar uchun borman. Allohim meni sizdek ne'matlar bilan siylagani uchun o'ziga shukronalarim bo'lsin. Doimo baxtimga omon bo'linglar deyman. Mehrim, umrim, muhabbatim sizlarga baxshida bo'lsin. O'g'limiz Alisherbek, qizimiz Xadicha bonu hamda meni baxtimga Allohim seni hamisha o'z panohida asrasin. Umringni, baxtingni ziyoda qilsin. Gul bo'ylari taralgan guldan chiroyliginam. Sen men uchun yaralgan farishtasan farishtam. Nur yog'dirib umrimga, chek qo'yib qaro kunga, kirib kelgan qalbimga farishtasan farishtam. Hurlarga to'la dunyo, lekin sen bitta tanho. Meni qilgan mahliyo farishtamsan farishtam. Tunda oy, kunduz quyosh, dardkashim, g'amxo'r sirdosh, yelkamga qo'yguvchi bosh, farishtamsan farishtam deya mana shunday go'zal chiroyli tilaklar siz uchun ekan. Katta rahmat. Ayni damda ularga aytilajak, ya'ni turmush o'rtog'ingizga aytilajak niyatlaringiz bo'lsa, bularni ham imkoni bor albatta. Alo. Xursand bo'ldingizmi? Ko'nglingiz ko'tarildimi ularning samimiy tilaklaridan, dil izhorlaridan? Albatta biz ham mana shunday chiroyli niyatlarga qo'shilib qolamiz. Ilohim baxtingizga ko'z tegmasin deymiz. Shodliklar shodiyona kunlaringizga ulanaversin. Hamisha yaqinlar, oilangiz, farzandlaringiz, turmush o'rtog'ingiz ardog'ida bo'lib yurmoqlikdan aslo charchamang. Keyingi kunlarda, yaxshi kunlaringizda birgalikda jam bo'lmoqlikni Allohim nasiba ro'zi aylasin deymiz. Kuningiz yaxshi o'tsin, salomat bo'ling. Katta rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat, tashakkur sizga ham. Bir ko'rishda sevganim, bir umrga sevganim, yagonamsan san menim, baxtlimisan ayt. Dersan balkim qaydalar, oyni urgan va'dalar, oshiq barin uddalar, baxtlimisan ayt. Tangri bergan boyligim, qoshi kamon yoyligim, o'zimni chiroyligim, baxtlimisan ayt. Tangri bergan boyligim, qoshi kamon yoyligim, o'zimni chiroyligim, baxtlimisan ayt. Baxtlimisan ayt, baxtlimisan ayt. Hayot yo'llaring men bilan bog'laganingga, baxtlimisan ayt, baxtlimisan ayt. Afsuslanmaysanmi meni tanlaganingga? Yillar o'tdi bir pasda, savolim hazilmasda, bo'lmasin desang xasta, baxtlimisan ayt. Sara gullar donasi, farzandlarim onasi, ko'nglimning yagonasi, baxtlimisan ayt. Tangri bergan boyligim, qoshi kamon yoyligim, o'zimni chiroyligim, baxtlimisan ayt. Gohida ko'zingda yosh, gohi men sal bag'ri tosh, kel bo'lay senga sirdosh, baxtlimisan ayt. Baxtlimisan ayt, baxtlimisan ayt. Hayot yo'llaring men bilan bog'laganingga, baxtlimisan ayt, baxtlimisan ayt. Afsuslanmaysanmi meni tanlaganingga? Tangrim bergan boyligim, qoshi kamon yoyligim, o'zimni chiroyligim, baxtlimisan ayt. Javobing ajoyib bo'ldi, sevinchdan ko'zlaring kuldi, xotirim endi jam bo'ldi, baxtliman shu payt, baxtliman shu payt, baxtliman shu payt. Hayot yo'llarim sen bilan bog'laganiga, baxtliman shu payt, baxtliman shu payt. Afsuslanmayman seni tanlaganimga. Lay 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 lay, lay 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 lay, lay lay lay, lay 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 lay, la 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 lay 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 lay. Bir ko'rishda sevganim, bir umrga sevganim.